Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir odamlardan so'rar ekan qiyomat kunidagi, "Hoy bandam, mana biror marotaba erkalatganmisan? Ey Robbim, sen olamlarning Robbisi bo'lsin, mulukud dunyo va axiro, dunyo va oxiratda egasi bo'lsin. Qanday sana erkalatiladi?" Shunda Alloh taolo aytar ekanki, "Meni 99 ta ismi sifatim bor. Shu 99 ta ismi sifatimni hech bo'lmasa 10 tasini aytganingda edi, men erkalanardim." Men erkalanardim. Necha yil umr kechirding? 70 yil, 80 yil umr kechiribman. Shu 70 yil, 80 yil umrning ichida biror marotaba meni 99 ta ismimni aytganmisan? Hech bo'lmasa 10 tasini aytganmisan? 70 yil umr kechiribsan. Agar sen menga hech bo'lmasa 99 ta ismi sifatimdan 10 tasini bo'lsa ham aytib, "Ey Robbim, ber" deganingda